Savdo va xizmat ko'rsatish sohasini erkinlashtirish, undagi hisob-kitoblar tizimiga zamonaviy axborot texnologiyalarini joriy qilish hamda ushbu sohada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish maqsadida Fiskal xotiraga ega onlayn-nazorat kassa mashinalari joriy qilinmoqda. Ushbu virtual tizim naqd pul tushumiga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlariga mo'ljallangan. Unda aholi bilan pulli hisob-kitoblarni hech qanday xatoliksiz aniq amalga oshirish mumkin. Boisi kassa softi avtomatik tarzda raqamlarni qo'shadi, ko'paytiradi, ayiradi va hatto isbot sifatida chek summasini ham hisoblaydi. Poytaxtimizda bo'lib o'tgan matbuot anjumanida kassa kompaniyasi vakillari ushbu qurilma haqida batafsil ma'lumotlar berishdi. Tadbirkor shu onlayn nazorat kassa mashinasini olishi bilan birga undan tashqari shaxsiy kabinet ham qilib beriladi. Shaxsiy kabinetda nimalar qilsa bo'ladi? Tovarni avtomatik tarzda qo'shish yoki o'chirish, narxini qo'yish, xohlasa bitta-bitta qo'shadi, xohlasa bizda yagona katalog degan servisimiz bor. O'zbekistonda bor barcha mahsulotlar yagona katalogga kirgizilgan. Ikkita knopkani bosishi bilan tadbirkor o'ziga katalogga ko'chirib yubora oladi tovarlarni, narxini qo'ysa bo'ldi. Hozirgi momentda ko'rsatamiz, bu veb kabinet, smart post kabineti deyiladi. Umumiy ma'lumot olsa bo'ladi, ya'ni analitika bo'yicha umuman qancha savdo bo'lgan, nimalar sotilgan, diagrammalar bilan ko'rsa bo'ladi, ya'ni marketologlarga juda qulay, buxgalterlarga ham juda qulay. Filiallarni nazorat qilsa bo'ladi. Ishchilarni nazorat qilsa bo'ladi. Aytganimdek, katalog. Ma'lumotlarga ko'ra, bir dona virtual kassaning narxi 3 million 100 ming so'mni tashkil etadi. Ammo hozirgi sharoitlarni hisobga olgan holda 2 million 990 ming so'mdan sotilishi ko'zda tutilgan. Xo'sh, to'lov masalasida tadbirkorlarga qanday yengilliklar yaratiladi? Davlat soliq qo'mitasidan 10 baravargacha ligota beriladi. Ya'ni 223 mingdan 10 2 million 223 ming soliqdan chekirib qolinadi. Ya'ni 3 million 100 ga sotib olsa, 3 million deylik, 2 million 990 3 million desiz, 2 million 200 ligota qaytadi soliq tomonidan. 800 ming so'mga tadbirkor kassaviy apparat, bank terminali va undan tashqari anchumuncha yana imkoniyatlarni qo'lga kiritadi. 800 ming so'mga masalan, bunaqa sensorli ekranli telefon ham bermaydi-da bozorda, ochib qilib aytsangiz. Shunga tadbirkorga masalan 800 ming so'mga tushadi bu, 800 ming emas, undan ham kamroq. 800 ming unaqa katta bo'lmaydi. Mutasaddilarning ta'kidlashicha 2022 yilgacha barcha tadbirkorlik subyektlari ushbu virtual kassadan foydalanishga o'tishlari shart.